Nechi pul ekan bu futbolkalaring? 8,5. 8,5 ming so'mdan ekan. Pachkaga? Pachkaga. Xo'p. Buchi? Yo, ha, bitta qilib yozamiz-da. Nechi pul? 10 ming so'mdan ekan. Xo'sh, buchi? 10 minglik, mana arzon ishlardan. Mana tugmasi bori ham bir xilmi narxi? Bir xil, 10 ming. Yaxshi, nomeringizni sizga telefon qilaveradi, a? Постоянно joylang bitta-yu, a? Bizniki necha ne yani? Salqinlik. Yeting. 90lik. Mana bu mahsulotlar kerak bo'lsa, bunisi kerak bo'lsa, 90lik. Ha, 857. 857. 50. 50. 89 deb. 89. YouTube'da turibmiz u ertaga. Endi mana futbolka kerak bo'ladigan bo'lsa, necha nomer? 90lik 365 13 76 ga telefon qilaverasizlar. Shular bormi deb so'rab.